Assalomu alaykum. Efirda Tahlilnoma dasturi. Yoshlar siyosati sohasidagi natijadorlikni oshirish prezident e'tiborida. 2023 yilda yoshlar bandligini ta'minlash uchun trillion so'mlik resurs, iqtidorli yoshlarning eng yaxshi g'oya startup va loyihalarga esa 100 million dollar. Cambridge universiteti professori, O'zbekiston prezidenti yoshlarni qo'llab-quvvatlashda ajoyib tashabbuslarni ilgari surmoqda. Prezident topshirig'i tashabbusli byudjetda 2000 dan ortiq ovoz to'plagan 1309 ta loyiha uchun qo'shimcha 1.3 trillion so'm mablag' ajratiladi. Bular bugungi dasturimizning qisqacha mundarijasi. Dastlab yakunlanayotgan hafta voqealiklari ketma-ketligi bilan qisqa satrlarda tanishtiramiz. 10 aprel kuni prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusli byudjet dasturining birinchi mavsumi yakunlariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Davlatimiz rahbari mazkur dasturda g'olib bo'lmagan ko'plab loyihalarga ham mablag' ajratish bo'yicha topshiriq berdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11 aprel kuni Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qildi. 11 aprel kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida yoshlar siyosati sohasidagi ishlar natijadorligini oshirish chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. 12 aprel kuni o'tkazilgan tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Falastin davlati, Yaponiya, Qatar davlati, Slovakiya Respublikasi hamda Pokiston Islom Respublikasining favqulodda va muxtor elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Shuningdek, shu kuni prezidentimiz Turkiya Respublikasi Sanoat va Texnologiyalar vaziri Mustafa Varank boshchiligidagi delegatsiya bilan uchrashuv o'tkazdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 12 aprel kuni Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilan o'tkazgan telefon orqali muloqotda Tok brendi ostida ishlab chiqarilgan birinchi turk elektromobili uchun minnatdorlik bildirdi. 12 aprel kuni prezident Shavkat Mirziyoyev Afg'onistonga qo'shni mamlakatlar tashqi siyosiy idoralari rahbarlarining navbatdagi uchrashuvida ishtirok etish uchun mamlakatimizga kelgan Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Kengashi a'zosi Tashqi ishlar vaziri Sin Ganni qabul qildi. 15 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkman xalqining milliy yetakchisi, Turkmaniston xalq maslahat raisi Gurbanguli Berdimuhamedov hamda Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilan telefon orqali muloqot qildi. Shu haftada davlatimiz rahbari 2023 yilda bozor tamoyillariga asoslangan ipoteka kreditlari orqali aholini uy-joy bilan ta'minlash dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon hamda tashabbusli byudjetlashtirish amaliyotini yanada takomillashtirish hamda faol mahallalarni qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi, shuningdek, qishloq xo'jaligi korxonalari dala chetlaridagi yer maydonlarida mahsulot yetishtirish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlarni imzoladi. Bilasizmi, bugungi kunda respublikamizda 30 yoshgacha bo'lganlar 19 milliondan ortiqroqni tashkil qiladi. Bu kichkina raqam emas. Mamlakat aholisining roppa-rosi 55% degani. Shu bois davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan yoshlar siyosati bo'yicha ishlarni mahalladan tashkil etish yuzasidan mutlaqo yangi vertikal boshqaruv tizimi yaratildi. Xo'sh, bu siyosatni qancha yosh o'z hayotida his qildi? Bu savolga ayrim faktlar bilan javob qaytarsak. Ya'ni 2022 yilning o'zida yoshlar tadbirkorligi uchun 4 trillion so'm kredit taqdim etilib, 325 ming ish o'rni yaratildi. 43 ming gektar ekin maydoni ajratilgach, 500 000ga yaqin yoshning bandligi ta'minlandi yoki 32 mingdan ziyod yoshlarga asbob-uskuna, mehnat qurollari olib berilgani ham ayni shu yo'nalishdagi xayrli ishlardan sanaladi. Bundan tashqari o'tgan yili yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham salmoqli ishlar qilindi. 130 ming talaba yoshga 1.7 trillion so'm ta'lim krediti berildi. Xotin-qizlarning magistraturada o'qishi bepul bo'ldi. 53 ming nafar ehtiyojmand talabalarga o'qish uchun kontrakt pullari to'landi. Bunday raqamlarni yana davom ettirish mumkin. Komil ishonch bilan aytish mumkinki, mamlakatimiz tarixida hech qachon yoshlarni qo'llab-quvvatlash bu darajada yuksaklikka ko'tarilmagan va bu o'zgarishlarni o'z hayotida his qilgan tadbirkor yoki fermerga aylanib, kambag'allikdan chiqqan davlatning moliyaviy ko'magi bilan ta'lim olayotgan yoshlarning quvonchi cheksiz. 2022 yillari ishsiz yurardim. Orzu qilardim tikuv sexim bo'lishini.
Avvallar faqat buyurtma asosida ishlagandim. Hozirda o'zim ishlab chiqarib, ko'proq foyda olmoqdaman. Bu imkoniyatlardan agar unumli foydalansangiz, mana qilsa bo'lar ekan. Bunaqa tashabbus hali biz ko'rmaganmiz qishloq sharoitimizda. Juda zo'r bo'ldi biz yoshlarga e'tibor. Dadamni uzoq yillik orzulari chaldi. Tadbirkorman desam hech kim ishonmaydi. Yoshimni so'rashadi. 20 yoshdaman desam hamma hayron qoladi. 20 yoshda ham shunchalik darajaga erishsa bo'ladimi deb o'ylanishadi. Erishsa bo'ladi, chunki hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan juda ham katta e'tibor yoshlarga berilyapti. İkinci yıllari ishsiz yurardim. Ancha o'ylandim, nima qilsam bo'ladi? Yoshlar yetakchisiga murojaat qildim. Qanday o'quv markazini ochsam bo'ladi deb. Ularning maslahati bilan imtiyozli kredit berilayotganligi haqida bildim. Harakatimni boshladim. Orzu qilardim tikuv sexim bo'lishini. Mana shu bizgacha yetib kelsa, mahalla darajasiga tushsa va mahallamizda shunaqa narsa ochsak degan bir yaxshi niyat bilan mahallamizga murojaat qildim. Hisob kitob qilgandan so'ng o'quv markaziga 300 million imtiyozli kredit 6 yilga oldim. Prezident tomonidan bizga shunchalik e'tibor berilyapti. Bu bizga juda ham qattiq motivatsiya bo'lyapti. Ishsiz yoshlar ish bilan ta'minlanib, keyinchalik o'z faoliyatini boshlashga juda ham katta turtki. Meni yoshlar daftariga kirgizishdi va 33 million so'm kredit mablag' ajratilib, 10 ta tikuv mashinka oldik hozirgi kunda. Yoshlar daftariga kirgizilgan qizlarni ham 2 oy 2 oylik tikuvchilik hunarini o'rgatish bo'yicha ish olib boryapman. Mana shu yoshlar daftariga kirib men ish boshladim. Foydam tegyapti shu O'zbekistonimizga, oddiy mahallamda bo'lsa ham ayollarimiz ko'ylak tikishadi, daromad qilishadi oilasiga, o'zlariga. Prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz. Ular bizga juda ham katta motivatsiya berdilar. Orzuyim Abumo'yin Ana Safi Sirotga o'xida ishlab chiqargan mahsulotlarimizni shu kelgan mehmonlarga sotish niyatida bo'lganman. Mashinka olishim kerak edi. O'zimizning mahallamiz yetakchisi keldilarda, ish faoliyatimni ko'rdilar, kuzatdilar, kredit ajratib berishdi. Kreditga 2 ta mashina oldim va bu yerda ishlab chiqarishni boshladim va shu orzuyimga erishdim. Hozirda futbolka ishlab chiqarmoqdamiz qizlar bilan birgalikda. Bunaqa tashabbus hali biz ko'rmaganmiz qishloq sharoitimizda. Juda zo'r bo'ldi biz yoshlarga e'tibor. Bir yil avval men ham yoshlar daftarida edim va shunday tashabbuslar orqali men ham yoshlar daftaridan chiqdim. Ya'ni oilaviy sharoitimizni yaxshilashga erishdik. Menga o'xshagan bu yerda 90 dan ortiq yoshlar, dehqonlar yoshlar daftaridan chiqishyapti. Hozir Turin politex universitetida o'qiyapman. Odamlarga aytganimda xursand bo'lganlar. Mana o'g'lim kiribdi imtihondan. Onamda xursandliklardan yig'laganlar. Lekin kontrakt suvsoz yo'nalishda ishlaydi, oddiy mashinist. O'sha kontraktimni to'lashga qurblar yetmasdi, to'g'riroq aytganda. Turin politexni tashlab ketishim ham mumkin. Mahallaga chiqqanman. Mahallada ichkam yarim pulini to'lab berishga imkoniyat bor ekan. Davlat shunaqa imkoniyat bergandan xursandchilik yana ortdi. Dadamni uzoq yillik orzulari ham ushaldi. Davlat shunaqa imkoniyat yaratib berdi. Birinchi o'rinda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev nomiga katta rahmat deyman. O'zimni yo ishonchi yana orttirganlar uchun, meni ko'nglimni so'ndirib qo'ymaganlar uchun, o'qishga bo'lgan ishonchim orttirib berganlar uchun rahmat.
bunaqa tajriba bo'lmagan, bunaqa yoshlarga bunaqa imkoniyat bo'lmagan bizda. Katta rahmat aytamiz. Bizga shunday ishonib, shunday sharoitlar berayotgan uchun. Biz xursandmiz prezidentimizdan. Biz yoshlarga shunday ishonib, mana fermerlarimiz yeridan berildi. Yoshlarga bo'lgan bitta ishonchda bu ham o'qish, ishlash, shu imkoniyatlardan foydalanish davri keldi. To'g'ri. Davlatdan chinakam yordam ko'rgan va o'ziga berilgan imkoniyatdan samarali foydalanib, tengdoshlarga o'rnak bo'layotgan, kerak bo'lsa yoshlarga motivatsiya berayotgan bunday faol yigit-qizlar nihoyatda ko'p. Lekin bu hamma ish hal bo'ldi degani emas. Ayni yo'nalishda hamon dolzarb bo'lib turgan masalalar hali bisyor. Deylik, bugungi kunda yurtimizda 722 ming nafar rasman ishsiz yoshlar bor. Shu o'rinda bir iqtibos keltiramiz. Biz yoshlarga bugundanoq sharoit qilib bermasak, ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha inqilobiy tashabbuslarni ilgari surmasak, yangi O'zbekistonni qanday barpo qilamiz? Dedi prezident 11 aprel kuni yoshlar siyosati sohasidagi ishlar natijadorligini oshirish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishda. Va davlatimiz rahbari ayni yo'nalishda qator tashabbuslarni ilgari surib, bu yo'nalishdagi kechiktirib bo'lmas vazifalarni belgilab berdi. Barcha rahbarlar bir narsani bilib olsin. Ertangi kunimiz egalari bo'lgan yoshlar bilan ishlash biz uchun hayot mamot masalasi, xavfsizligimiz masalasi. Qanday achchiq bo'lmasin, masala juda ko'p, masala juda muhim. Har bir tumanda birinchi yoshlar bandligini ta'minlash, ikkinchi ularga sifatli ta'lim berish, kasb-hunarga o'qitish va bo'sh vaqtini to'g'ri tashkil qilish. Uchinchi ijtimoiy ko'makka muhtoj yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash. To'rtinchi yoshlarda sog'lom fikr va dunyoqarashini shakllantirish bo'yicha hokimlar namuna yaratishi kerak. Endi zamon mutlaqo boshqacha zamon. Zamonni o'zi undan ham ko'p ishlashga bizni majbur qiladi. Vazir, hokim, viloyat rahbarlari mana shu masalaga mutlaqo boshqacha e'tibor qilib, mana shunday muhit O'zbekistonda yaratmasak, biz kutgan natijalar bo'lmaydi. Yoshlar siyosati bo'yicha qonunlarni ham o'zgartirayotgan vaqt soati keldi. Boshqa davlatlarda yo'q tajriba bizda bor. Shu tajribalarimizni ham inobatga olib, yoshlar siyosati yangi O'zbekiston siyosati bo'lishi kerak. Milliy qadriyatlarimizni 3000 yillik tariximizni inobatga olib, ularga sharoit yaratishimiz kerak. Davlatning ko'magi bor, davlat yelkadosh, davlat ota-ona bilan teppa-teng bo'lishi kerak. Qonun qarorlarimiz ham shunga muvofiq bo'lishi kerak. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinadi. Bu tizim hozir 3 toifaga bo'lganmiz. Sariq bilan qizil eng og'ir toifamiz. Shu qizil bo'yicha men tushuntiraman, lekin sariq bo'yicha sizlarga 2 oy muddat beraman. Har bir vazir, vazir o'rinbosarlari, viloyat, tuman, shahar hokimlari, sektor rahbarlari, oliygoh rektorlari, Milliy gvardiya va harbiy qism komandirlariga e'tiborga muhtoj yoshlar nomma-nom biriktiriladi. Qanday og'ir bo'lmasin, bular bilan shug'ullanamiz. Ularni dardini eshitamiz, tarbiya qilamiz. U bizni farzandlarimiz. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha o'zimizni farzandimiz, o'zimizni qizimiz, o'zimizni ukamiz, o'zimizni singlimizda qaraylik bu masalaga. Agar biz hammamiz o'zimizni milliy tajribamizni, o'zimizni urf-odatlarimizni inobatga olib ish qilsak, vaziyat 2 karra o'zgaradi. Xuddi shunday. Video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari vaziyatni 2 karraga yaxshilashga doir 4 yo'nalishni ko'rsatib o'tdi. Shunday qilib, endi har bir tumanda yoshlar bandligini ta'minlash eng ustuvor vazifa bo'ladi. Ularga sifatli ta'lim berish, kasb-hunarga o'qitish va bo'sh vaqtini to'g'ri tashkil qilish har doim mas'ul idoralarning e'tibor markazida turadi. Ijtimoiy ko'makka muhtoj yoshlar har tomonlama qo'llab-quvvatlanadi. Xo'sh, bu ishlar qanday tartib, qanaqa tizim yoki mexanizmlar asosida tashkil etiladi? Navbatdagi sharhda shu kabi savollarga atroflicha javob izlanadi. Yoshlarga oid davlat siyosati aholisining qariyb 55%ini mamlakat yoshlari tashkil etadigan O'zbekiston uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega. Davlat rahbarining bu masalaga doimo birinchi galdagi vazifa sifatida e'tibor qaratishi ham shundan. Prezidentimiz bu mavzuga takror va takror murojaat qilib, mas'ullar oldiga yangi vazifalar qo'yib kelmoqda. Yosh avlodning buguni va ertasiga bog'liq hech bir muammo yoki og'riqlik holat e'tibordan chetda qolayotgani yo'q.
Bunu prezident yaxshi biladi. Shu bois 2023 yilda yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi chora-tadbirlar yangi bosqichga olib chiqiladi. Bu sohadagi ishlarni aniq va manzilli tashkil etish maqsadida o'g'il-qizlarni qiynayotgan masalalar atroflicha o'rganildi va ularga yechim topishda muhim yo'nalishlar belgilandi. Eng avvalo yoshlar bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratiladi. Mavzuni chuqurroq tahlil etish maqsadida studiyamizga Yoshlar ishlari agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Jamshid Hajayev hamda Yoshlar ishlari agentligi direktorining o'rinbosari Dilnozaxon Kattaxonovalarni taklif etganmiz. Avvalambor assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsizlar. Dastlab yoshlar bilan ishlash bo'yicha yangi tizimning ahamiyatini tahlil etadigan bo'lsak-da, davlatimiz rahbari tomonidan, demak 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 9 million nafar o'g'il-qiz alohida e'tiborga olindi va ular 3 toifaga ajratildi. Har bir yosh eng kamida tuman hokimi darajasidagi mas'ullarga biriktiriladigan bo'ldi. Xo'sh, yangicha tizimning asosiy maqsadi, g'oyasi nimalarda namoyon bo'ladi? 1 aprel kuni mamlakatimiz yoshlar hayotida bir tarixiy voqea sifatida chuqur iz qoldirdi deb o'ylayman. Chunki yaxshi toifa, o'rta toifa va og'ir toifadagi yoshlar bilan ishlash alohida belgilab olindi. Mas'ul rahbarlarga va rahbar o'rinbosarlariga og'ir toifadagi bo'lgan 400 mingga yaqin yoshlarimiz 40 nafardan bo'lib berilgan bo'lsa, 30 nafardan vazir o'rinbosarlariga og'ir toifadagi yoshlarimizning muammolarini hal etish va ularni ijtimoiy-iqtisodiy ham qo'llab-quvvatlash maqsadida biriktirildi. Undan tashqari viloyat rahbarlari, sektor rahbarlariga o'sha hududdagi og'ir toifadagi bo'lgan yoshlarimiz biriktirib berildi. O'rta toifadagi bo'lgan yoshlar qatlami o'sha qariyb 4 million 600 ming nafar yoshlarimizni muammolarini bartaraf etishga alohida e'tibor qaratib, bir oy muddat ichida yoshlar bilan ishlash tizimini yangitdan qaytadan ko'rib chiqib, mas'ullarimizni oldiga vazifalarni belgilab berdilar. Davlatimiz rahbari 4 ta yo'nalishdagi vazifalarni aniq belgilab berdilar. Shu kungacha O'zbekistonda yoshlar uchun 100 dan ortiq imkoniyat yaratilgan bo'lsa, endi prezidentimiz yangi yig'ilishda yana 30 dan ortiq yangi tashabbus imkoniyatlarini ilgari surdilar. Yo'lda mahallalar bilan bog'liq. Mahallalar bilan bog'liq imkoniyatlarni yaratdilar. Endi qachonki mahalladagi yoshlar yetakchilari va barcha mas'ul bo'lgan mutasaddilar shu imkoniyatlarni har bir mahallaga, har bir xonadonga, har bir yoshga adolatli taqsimlanishi va yetib borishni ta'minlashsa, o'sha yoshlarimiz og'ir toifaga tushmasdan, aksincha o'sha yaxshi toifaga o'tib, o'zini ishiga, o'zini bir mutaxassisligiga ega bo'lgan yaxshi insonlar kadrlar sifatida yetishishadi. Asosiy e'tibor o'rta toifadagi yoshlar bilan ishlashga qaratilishi aytilyapti-da. Bunda effekt nimalardan namoyon bo'ladi? O'rta toifadagi yoshlar deganda biz asosan doimiy daromad manbasiga ega bo'lmagan yoki ta'lim bilan band bo'lmagan 4.6 million yoshlarni tushunamiz. Aynan shu nuqtai nazardan ularni yaxshi toifaga o'tkazish uchun birinchi navbatda ularni bandligini ta'minlash. Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani Yangi Davr mahallasida Iroda ismli qizimiz yoshlar yetakchisiga murojaat qildi. Ishsiz bo'lgan. Yoshlar yetakchisi yoshlar daftari orqali u qizimiz sartaroshlikka qiziqayotganini aniqlab, sartaroshlik uskunalari, o'sha kreslo, kerak bo'ladigan hamma vositalarni xarid qilib qizimizga olib berdi. Bu qizimiz hozir oyiga o'rtacha 4 milliondan daromad topib, yashil toifaga o'tib, doimiy daromad manbayiga ega bo'ldi va shogirdlar tayyorlayapti. Ya'ni mana shu qilinayotgan ishlar hamma mahallalarda og'ir toifadagi, o'rta toifadagi yoshlarimizga birdek yetkazilsa, bu albatta ham jamiyatdagi ijtimoiy kayfiyatga, ham yoshlarimiz iqtisodiy, ijtimoiy barqarorligiga o'zining hissasini qo'shadi. Hozir siz bilan biz suhbatlashayotgan mavzuga oid lavha tayyorlangan, keling ushbu lavhani tomosha qilsak. Yoshlar uchun yaxshi yangilik. Yigit-qizlarning bandligini ta'minlash uchun avvalo ishga qabul qilish tizimi qayta ko'rib chiqiladi. Prezident topshirig'iga ko'ra endi har bir vazirlik o'z tarmog'idagi kasblarga malaka talabini o'zi belgilaydi. Qolaversa, har bir vazir va viloyat hokimi o'zining yoshlar bandligi dasturini ishlab chiqib jamoatchilikka e'lon qiladi. Juda ham o'ziga xos bir jihatlari borki, bugungi kunda yoshlarga oid davlat siyosatidagi aniq ko'zga tashlanib turgan muammolar ochiq, oydin e'lon qilindi. Ularni aniq mexanizmi, tizimi
ko'rsatib berildi va shu bilan birgalikda eng muhim jihati yoshlarning ishsizlik masalasi ko'tarildi. Davlatimiz rahbari 720 mingdan ortiq dedilar, ishsizlar bugungi kunda yoshlar orasidagi masalani aytdi va juda ham ahamiyatli jihati bu raqamlar aslida 1.5 milliondan oshiq degan masalani ko'tardi. Va bitta narsa his qildikki, bu narsa bo'yicha respublika miqyosida juda ham katta tahlil o'tkazilgan. Har yili oliy ta'lim muassasalarini minglab talabalar bitirib chiqadi va ularni nima qiziqtiradi? Birinchi navbatda sifatli ta'lim olgandan keyin yaxshi joyda ishlash, yaxshi maosh olish masalasi qiziqtiradi yoshlarni. Ya'ni jamiyatda o'zini mustahkam o'rnini topish uchun va shu masalada ham vazirliklar har bittasi oliy ta'lim muassasalari texnikumlari bilan birgalikda maslahatlashgan holda, ya'ni o'sha kerakli kvotani har yil ishlab chiqishadi va shu bilan birgalikda kerakli bilim va ko'nikmalarga maxsus dasturlar bilan o'qitish masalasi, ya'ni ta'lim dasturlarini ishlab chiqish masalasi birgalikda hamkorlikda ko'rish masalasi ko'tarildi. Bizda o'sha klassifikator degan narsa bor, o'sha prezidentimiz ham alohida ta'kidladilar, o'sha eskidan qolib ketgan klassifikator buni yangilash muddati keldi. Ya'ni unda biz yaxshi bilamiz, bugungi kundagi zamonaviy kasblar uni ichida yo'q, talab qilinadigan kasblar uni ichida yo'qligini ko'rishimiz mumkin. Prezidentimiz ham mana shu masalani aytdi, demak, bugungi kunda mana shu narsani ham yangilashimiz kerak. Ya'ni 70% dan oliy ma'lumot talab qilinmaydigan 30%gacha esa mana oliy ma'lumotli bo'lish kerak degan masalan belgilab qo'yish masalasini ko'tardi. Yoshlar vakili, yoshlar parlamenti raisi sifatida biz ko'proq talabalar bilan ishlaymiz. Mana shu talabalardan masala ko'tariladi. Har doim nimaga biz ishlay olmaymiz bir vaqtni o'zida? Biz yaxshi joyda stajirovka o'tashni xohlaymiz, kerakli bilim ko'nikmalarga tayyor bo'lib ishga borishni xohlaymiz degan masalani ko'tarishadi. Va bunga ham bugun yechim topildi, ya'ni talabalarning manfaatiga mos va xos tashabbus ilgari surildiki, endi ularga ham haq to'lanadi. Amaliyotiga stajirovka deymiz xalq tilida. Mana shu narsa ham ko'nikmalarga, qobiliyatlarga ega, tayyor sifatli kadr bo'lib yetishib chiqishiga xizmat qiladigan juda ham muhim tashabbus hisoblanadi. Yoshlar yetakchisiga o'sha yoshlarni bandligini ta'minlash bo'yicha asosiy vazifalar qo'yildi, ya'ni bizga topshiriq berildi, maktablarda yoshlar ikkita tilni va bitta kasbni egallab chiqishi va undan tashqari esa o'sha tilni o'rganayotgan yoshlarga qo'shimcha jamg'arma orqali pul o'tkazib berishlarini aytganligi juda ham quvonarli holat. Undan tashqari esa topshiriq berildi, yoshni uyiga emas, unga birinchi xat yozish kerakligi. Ya'ni vazirdan yoshlarga xat kelishi bu ularga juda ham katta motivatsiya bo'ladi va o'sha kunni o'zidayoq bu narsa amaliyotga joriy qilindi. Ya'ni biz o'zimiz guvoh bo'ldik. Mahallamiz yoshlariga o'sha vazirlarimiz, vazir o'rinbosarlarimiz, sektor rahbarlarimiz o'sha kunni o'zidayoq aloqaga chiqqanligini biz o'zimiz guvohi bo'ldik va o'zgarishlarni Xudo xolosa aksisini beradi degan umiddamiz. 100 ming yoshning bandligini ta'minlagan ijobiy tajriba 25 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlarni ishga olgan korxonalarga to'langan ijtimoiy soliqning qaytarib berish amaliyoti yana 2 yilga uzaytiriladi. Bu yerda yana bitta muhim jihati bor. Mana yoshlar bilan suhbatlashsangiz, qaysi muammoga duch kelasiz deb so'rasangiz, ishga joylashish yoshlar uchun juda ham qiyin. O'zimiz ham hattoki oliy o'quv yurtini bitirayotganimizda tajribamiz yetarli bo'lmaganligi ko'p holatlarda pand bergan va shu muammoni ham davlatimiz rahbari ich-ichlaridan his qilib, yoshlar uchun haq to'lanadigan amaliyot dasturini joriy qilyaptilar. Bundan tashqari, birinchi navbatda o'sha kasb klassifikatorlari qayta ko'rib chiqilib, yoshlarga 70% kasblarga o'rta ma'lumot, 30% kasblarga oliy ma'lumot talab etiladigan bo'lsa, yana bitta muhim yo'nalish bu ishlab chiqarish, demak, buyurtmachilarni o'zi oliy ta'limdagi dasturlarni shakllantirishda ishtirok etadi. Bu degani biz olayotgan nazariy bilimlar amaliyotdan uzilib qolmagan bo'ladi. Ya'ni oliy o'quv yurtida yoki ta'lim muassasasida o'qiyotgan yosh o'quv jarayonidayoq amaliyotga tayyor bo'lib shakllanadi degan. Barcha hududlarda kreativ parklar tashkil etiladi va mana shu kreativ parklarni faoliyatini yo'lga qo'yishda IT parkning samarali tajribasidan qo'llaniladi. Ya'ni kreativ park rezidentlari bo'lib soliq imtiyozlariga ega bo'lishadi va ijod mahsulotlarini yaratish imkoniga ega bo'lishadi. Bu ham ijodiy sohani rivojlanishiga, ham yoshlarimizni munosib daromad topishlariga imkoniyat yaratadigan juda ham muhim tashabbus. Endi shu o'rinda barcha uchun qiziqda, ayni jarayonlarda ularni moliyalashtirish jarayonlari qanday amalga oshiriladi? Bu yerda davlatimiz rahbari aniq taklif berdilar. Ya'ni mana shu loyihalari, tashabbuslariga ega bo'lgan yoshlarimiz uchun 100 million dollar mablag' ajratilib, Yangi O'zbekiston yoshlari tashabbuslari jamg'armasi tashkil etiladi va ushbu jamg'arma orqali davlatimiz rahbari
bir necha barotaba ta'kidlab aytdilar, yoshlarimiz uchun, ularning g'oyalari uchun kerak bo'lsa garovsiz, foizsiz mablag' ajratishga tayyorman deb. Yana bir muhim o'zgarish bu, yoshlar daftari jamg'armasi mablag'larini ishlatish tizimi ham o'zgaryapti-da. Mavzuga oid lavha tayyorlangan, keling ushbu lavhani tomosha qilsak-da, undan so'ng suhbatimizni davom etamiz. Tahlillarga ko'ra 2022-yilda yoshlarning bandligini ta'minlashga xizmat qiladigan sa'y-harakatlarga 2 milliard so'm mablag' ajratilgan. Taqqoslash uchun shu vaqt ichida bir martalik yordamga 12 barobar ko'proq, ya'ni 25 milliard so'm taqdim etilgan. Endilikda yoshlar daftari jamg'armasi mablag'lari oddiy qilib aytganda, yoshlar qo'liga baliq emas, qarmoq tutqazadi. Ya'ni mablag'lar ko'proq kasbga, tadbirkorlikka o'rgatib, bandligini ta'minlashga yo'naltiriladi. Yoshlar daftari jamg'armasiga mablag'lar yana ham ko'proq ajratilishi ta'kidlangani yoshlar yetakchilarining faoliyatini yengillashtiradi. Sababi biz endilikda yana ham ko'proq yoshlarga yordam berishimiz mumkin va yoshlar mana shu ko'maklardan foydalanib o'zlarini hayotlarini to'g'ri yo'lga qo'yishlari mumkin. Prezidentimizning bizga qaratayotgan imkoniyati va yoshlar yetakchilariga ishonch bildirayotgani mahalladagi har bir xonadonga, har bir yoshning ko'ngliga kirib borishiga ishonaman. Bir so'z bilan aytganda yoshlarimiz uchun yangi davr boshlandi. Avvallari yoshlarimiz uchun urug'lik va ko'chatlar uchun subsidiya ajratishga vaqt ko'proq talab qilgan. Hozirgi paytda muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan o'sha hududdagi urug' va ko'chat xo'jaliklaridan to'g'ridan-to'g'ri xarid qilish uchun 2,5 million so'm mablag' ajratiladigan bo'ldi. Bu orqali yoshlarimiz dehqonchilik qilishga yana qulay imkoniyat yaratildi. Qolaversa yana bir tashabbus meni quvontirdi. Yoshlarimiz zamonaviy kasblar egallash uchun 100 milliard so'm mablag' ajratilishi aytib o'tildi. Mening ham mahallamda chet tillari IT sohasiga qiziquvchi yoshlar bir muncha ko'p. Ushbu yoshlarimiz zamonaviy kasblarda o'qib, o'zini bandligini ta'minlab, daromadlariga ega bo'lishi mumkin bu orqali. Yangi tashabbusga asosan yoshlarni zamonaviy kasblarga o'qitish uchun 100 milliard so'm mablag' ajratilib, kamida 25 ming nafar o'g'il-qiz o'qitiladi. Demak, guvohi bo'lganimizdek, yoshlar daftari jamg'armasi bo'yicha eng katta o'zgarish bu. Jamg'arma mablag'larining kamida 40% kasb-hunarga o'qitilishga yo'naltirilyapti, to'g'rimi? Xo'sh, bu qanday samara beradi? Dunyo tajribasi shuni ko'rsatyaptiki, yoshlar qachonki xorijiy tillarni puxta o'rgansa, zamonaviy kasblarni puxta egallasa, shundagina jamiyatda raqobatbardosh bo'la olyapti, shundagina jamiyatda munosib o'rnini topa olyapti. O'sha yoshlar daftari jamg'armasini 40%ini yoshlarni yangi bilimlar bilan qurollantirishga qaratilishi ham nima uchun qilinyapti? Yoshlarimiz yanada kuchliroq, yanada bilimliroq qilib tarbiyalash uchun. Shu sababli ham prezidentimiz endi xususiy o'quv markazlariga xorijiy tillarni yoshlarga 25 ming nafar yoshga o'rgatishlari uchun yana 100 milliard so'm mablag' ajratilishini alohida ta'kidlab o'tdilar va zamonaviy kasblarga ham alohida yoshlar daftari orqali mablag' ajratilishi va bu yoshlarimizga daftar orqali bir martalik moddiy yordam ko'rsatishdan ko'ra bir necha barobar samaraliroq ekanini ta'kidlab, aynan shu vazifani bizning oldimizga belgilab berdilar. Albatta, yuqorida aytib o'tilganidek, bugun yoshlarni kasbli bo'lishi, hunarli bo'lishiga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Lekin bugun yoshlarimiz sport bilan ham shug'ullanishi kerak, madaniy hordiq ham chiqarish kerak. Umuman olganda, ularga bu yo'nalishda ham imkoniyatlar yaratilishi kerakdi. Yoshlar uchun bu sohada qanday bir o'zgarishlar, yangilanishlar bo'ladi? Kreativ parklar bu bitta imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, endi har bir hududda yoshlar sayilgohlari, ya'ni 24 soat haftani 7 kuni ham faoliyat yuritadigan, yoshlar doimiy ravishda fikr almashadigan, ijod qiladigan, bir madaniy hordiq chiqaradigan ajoyib maskanlar yaratilishi, yoshlar sayilgohlari yaratilishi, u yerda co-working space'lar yaratilishi haqida vazifani belgilab berdilar. Bundan tashqari, o'sha ijodkor yoshlar uchun tabiat qo'ynida anhorlar bo'yida yoshlar ijod ko'chalari tashkil etilishi bo'yicha ham vazifa belgilab berdilar. Bu ham bu yangiliklarni ijodkor yoshlarimiz, iste'dodli yoshlarimiz juda ham katta xursandchilik bilan qabul qildilar va biz uchun o'sha yoshlar bilan ishlayotgan bir tashkilotni vakili sifatida biz uchun bu juda ham qulay imkoniyat. Sport to'garaklarini tashkil etadigan tashabbuskor murabbiylarimiz agar chiqadigan bo'lsa, ularni davlat tomonidan 15 million so'mgacha subsidiya ajratish orqali o'sha sport inventarlarini olib berilishi va bu orqali yoshlarimizni ommaviy sportga jalb qilish va ommaviylikdan
professionallikka o'tkazish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Davlatimiz rahbari 5 ta tashabbus olimpiadasini tajribasi asosida kasb hunar olimpiadasini tashkil qilish taklifini, tashabbusini bildirdilar. Va qiziqarli tomoni shundaki, 5 ta tashabbus olimpiadasida g'olibligini qo'lga kiritgan yoshlarni o'zi istiqomat qiladigan mahallasiga, salkam 600 ta shunday mahallaga sport inshootlari qurilgan bo'lsa, endi kasb hunar olimpiadasi g'oliblariga sartaroshlik, qandolatchilik, dizaynerlik va boshqa shu 5 ta yo'nalishda o'zlari istiqomat qiladigan hududga shu obyektlar qurib beriladi. Ya'ni kasb hunar maskanlari barpo etiladi va bu maqsadda 47 milliard so'm mablag' ajratilishi belgilandi. Bu ham yana bir bor yoshlarimizni ham bandligini ta'minlash, ham ularni obro'-e'tiborga ega bo'lishlari uchun kiritilgan juda ham muhim sarmoya. Demak, bu ishlar bevosita yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishga ham alohida bir ahamiyat kasb etadi. Shu o'rinda yana bir jihat, bugun respublikamizda faoliyat olib borayotgan Barkamol avlod bolalar markazlari ham bu o'rinda yaxshi bir potensialga egadi. Hamkasbimiz mazkur markazlar imkoniyatlaridan to'liq va samarali foydalanish bo'yicha Sirdaryo tajribasini o'rgandi va shu xususda lavha tayyorlagan. Keling, ushbu lavhani tomosha qilsak. Sirdaryo Barkamol avlod bolalar maktabi. Bir tomostida tikuvchilik, pazandachilik, kasbga tayyorlashdan tortib, IT va robota texnikagacha. Aytishimiz mumkinki, ta'lim, tarbiya bir joyda kompleks tarzda 24 soat davomida foydalana olamiz bulardan. Aynan ingliz tili bo'yicha tashkil qilingan to'garakda qatnaysiz. Jarayonlar qanday ketyapti ta'lim olish? Juda ham zo'r, gap yo'q. Bu yerda 2 soat taxminan 2 soatim 5 minutdek o'tib ketadi-da. Siz ko'rib turgan bu xonada yoshlar yana bir zamonaviy kasblardan biri, robototexnika bo'yicha bilim va tajribalarini oshirmoqda. Bu yerda imkoniyatlar juda ham yaxshi. Robototexnika to'g'riga 6 oydan beri kelaman. O'sha vaqt ichida biz ancha bilimlarni o'rganib oldik. Hozirda men o'zi masofani ko'rib, ko'rgan masofasiga qarab, ayni o'sha yo'lda to'siq chiqqanda o'sha to'siqqa qarab intiladigan mashina yaratmoqchiman. Hozir bu ultrasonik, shunchaki masofasini aniqlaydi to'siqni. Ultrasonikni kuchliroq modellarini ishlatsak, harbiylarga foyda keltiradigan biror bir qurilma yaratishimiz mumkin. Ovozini eshitayotgan bo'lsangiz kerak, aynan ushbu xonada yosh hunarmandlar kasb hunarlarini o'rganmoqda. Maktabdan bo'sh vaqtlarimda uyog'och o'ymakorligiga qiziqishim boshlandi. Bu yerda ko'pgina imkoniyatlar bor. Ekodizayn va interyer to'garagi a'zosiman. Mana bu ijod namunamizdan oladigan bo'lsak, bu oddiy o'rik danaklaridan olingan. Buni o'rganganimdan men juda ham mamnunman. Hamda mana shu ijod namunalarimizni biz Artshop onlayn internet do'konlarida sotuvga yo'lga qo'yganmiz. Bu bizga daromad topishimizga ham yordam beradi. Bu markazga kelib, men adabiyot yo'nalishida o'zimni bilimlarimni oshiryapman. 3 yildan buyon yosh kitobxon ko'rik tanlovida qatnashaman. Bu yerga qaysi kitobni olmoqchi bo'lib kelsam, doim shu kitoblarni topaman. Men yosh kitobxon ko'rik tanlovining viloyat bosqichida 2-chi o'rinni olganman. 2 yildan buyon 2-chi o'rinni olaman. Maqsad endi bu yil yosh kitobxon ko'rik tanlovining respublika bosqichiga chiqib, birinchi o'rin prezident sovg'asi Spark avtomobilini olish va bobomni ishonchini oqlash. Yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazamiz deganimiz avvalambor biz ularga sharoit yaratib berishimiz kerak. Mana shu Sirdaryo viloyatida barpo etilgan oxirgi zamon talablariga javob beradigan mana shunaqa binoni qurib o'zingiz ko'rdingiz qanchalik bugun talab kuchli ekanligini. Ya'ni qiziqishi yuqori. Oldin unaqasi bo'lmagan. Yoshlarning san'atda, madaniyatda, ilm-fanda erishgan yutuqlari bevosita ularning ota-onalari, ustozlari ishtirokida taqdimot qilinmoqda. Eng xursand qilarli tomoni ular bunga befarq emas. Biz yoshligimizda buni tasavvur ham qila olmasdik. Chunki bu yerda eski teatr binosi bordi. Mana shuni joyida shunday chiroyli bino
xat ko'tardi. Mening farzandim ham mana shu maktabda o'qib, sertifikat oldi. O'qish davomida u kitobga qayta mehri uyg'ondi. Ma'lum bir muddat ichida uni o'qib, bir-biri bilan o'rtoqlashdi. Bolalarni to'g'ri yo'naltiradigan mana shunday kurslar ochilganidan juda ham xursand bo'ldim. Bizning vaqtda bunday sharoitlar yo'q edi. Biz ham mana shunday sharoitlarda katta bo'lsak qaniga hozir qaytadan yosh bo'lib qolgim kelyapti. Kichik yoshdagi farzandlarim ham u akasi kelganini orqasidan men ham boraman deb tashabbus uyg'otgan. Xudo xohlasa mana 3 oy ta'tilda ham ularni bo'sh vaqtidan unumli foydalanish uchun jo'natmoqchiman. Prezidentimizdan kattadan katta rahmat aytib qolaman. Juda ham minnatdorman ota-ona sifatida. IT yo'nalishi deysizmi? Qizlarimiz uchun chevarchilik deysizmi, tikuvchilik deysizmi? Juda yaxshi to'garaklar tashkil etilgan. Prezidentimiz yoshlarga juda katta e'tibor qaratyapti. Biz ota-onalar bundan juda ham mamnunmiz. Bugun bu tajribani respublika bo'ylab ommalashtirish va ularga ko'proq yoshlarni qamrab olish maqsad qilingan. Bu yilga bizning rejamiz to'garaklar sonini 2 baravarga oshirish, yoshlarimizni talablardan kelib chiqib biz to'garaklarni ochamiz. Metodika qanaqa bo'lishi kerak, o'quv dasturlari qanaqa bo'lishi kerak. Shu borada ham biz xorijiy tajribani hozirgi paytga kelib o'rganmoqdamiz va o'zimizga moslashtirib, mana shu bu yil mashini joriy qilish rejalashtirganmiz. Umuman olganda davlatimiz rahbari belgilab bergan yangi tashabbuslar, g'oyalardan xulosalar qanday? Yoshlar siyosati bu mamlakatimizning eng dolzarb masalalaridan biri deb prezidentimiz alohida to'xtalib o'tdi. Yoshlarimizga bo'layotgan e'tibor, ularni bandlik sohasida bo'ladimi yoki qiziqishlari, iqtidorlarini qo'llab-quvvatlash yo'nalishlari bo'ladimi, ilm fan yo'nalishi bo'ladimi, ta'lim sohasida til o'rganishi, hamma taklif va tashabbuslarni doimiy ravishda qo'llab-quvvatlab keladilar. Muhim ahamiyatli jihati mana davlatimiz rahbari barcha idoralar rahbarlarini yoshlar bilan ishlashga mas'ul sifatida belgiladilar. Yangi O'zbekiston yoshlari dasturida har bir vazir, har bir vazir o'rinbosari, sektor rahbarlari, hokimlarni bu yo'nalishda qilgan ishlarini maxsus indikatorlar asosida baholab, ularni faoliyati natijadorligini aniq belgilash mexanizmini belgiladilar. Bu ham bu sohada ishlar qog'oz uchun emas, kimgadir hisobot berish uchun emas, aniq natijaga yo'naltirilganligini isbotlaydi. Mamlakatni bosh qomusida ham alohida bob sifatida yoshlarning huquqlari, erkinliklari mustahkamlanayotgani, bu amalga oshirilayotgan islohotlarning hech qachon ortga qaytmasligi va shu tariqa davom etishi O'zbekiston yoshlar mamlakati ekanini yana bir bor bildiradi. Studiyamizga tashrifingiz uchun tashakkur bildiramiz. O'ylaymizki, yoshlar hayotida, demak, o'zgarishlar, yangiliklar ro'y berishda davom etadi. Rahmat. Aslida keyingi 6 yil davomida yoshlar siyosati bo'yicha tom ma'noda inqilobiy o'zgarishlar boshlandi. Yoshlarga qaratilayotgan bunday e'tibor, g'amxo'rlik xorijiy va xalqaro tashkilotlar ekspertlari tomonidan ham yuksak baholanmoqda. Hamkasblarimiz Cambridge universiteti professori Siddhart Saxena hamda UNICEFning mamlakatimizdagi vakolatxonasi rahbari Munir Mamedzade bilan shu haqda suhbatlashdi. So, Mr. Saxena, we want to know your opinion about the last week's meeting with our president and janob davlat rahbarimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishi haqidagi umumiy fikrlaringizni bilmoqchi edik. Ushbu yig'ilishda berilgan vazifalar qanday effekt beradi deb o'ylaysiz? And what kind of effect is it? That's a extremely important, very important attention president is paying. Albatta, prezidentning e'tibori juda muhim. Bu har bir davlat uchun ustuvor jihat. Prezidentingizning sa'y-harakatlarida aynan kelajak avlod uchun barcha sharoitlarni yaratishni maqsad qilganini his qilish mumkin. Mana bir necha yildirki, mamlakatingizga kelib, har gal yangi o'zgarishlarning guvohi bo'lyapman. Shunisi diqqatga sazovorki, qaysi hududga bormang, u Buxoro, Samarqand, Farg'ona vodiysi yoki Urganch bo'ladimi, barchasida yoshlarning yaratuvchanlik kayfiyati shiddatiga guvoh bo'lasiz.
Ular shu mamlakatning bir qismi ekanini his etib, uning rivoji uchun hissa qo'shadigan, jamiyatda tashabbuskor, o'z ishining professionali bo'lishga intilmoqda. Ya'ni yurtga samara keltiradigan shaxs bo'lish ishtiyoqida. Bu esa davlat rahbarining e'tibori samarasi. Bugungi siyosatdan kelib chiqib, yoshlarning o'zlari ham ilmga oshiqmoqda. Bu esa juda muhim samara. Umid qilamanki, davlatning ushbu siyosati bardavom bo'ladi va men shunday bo'lishiga ishonaman. Chunki uning belgilarini ko'ryapman. Bu juda ijobiy natija. Bu kelajak degani. So very positive effects, very positive future. And what is a unique Yangi tizimning o'ziga xosligi nimada deb o'ylaysiz? The unique thing I can see is that the Eng noyob jihat haqida aytadigan bo'lsam, davlatingizning bugungi siyosati esa barcha uchun munosib imkoniyat va sharoitlarni yaratishni ko'zda tutayotgani bilan ahamiyatli. Yosh avlod uchun qanday sharoitlar yaratilayotganiga qarab, iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy chaqiriqlardan kelib chiqib ish ko'rilayotgani ham o'ziga xos jihatlardan. Bugun amalga oshirilayotgan tashabbuslar kelajakni ko'zlagan 10 yoki 15 yildan so'ng natijasi bo'y ko'rsatadigan tashabbuslardir. 10, 20, 15 years. So not just giving them a skill, it's about giving them how to get skill. As you mentioned, you have worked with Uzbekistan for a long time. O'zbekistondagi voqealarni anchadan beri kuzatib kelayotgan mutaxassis sifatida oxirgi 5-6 yil ichida ta'lim sohasida qanday muhim o'zgarishlar amalga oshirildi deb hisoblaysiz? What kind of difference we have? So one of the things is that Avvalgi ta'lim tizimi xalqning ehtiyoji uchun zarur sur'atda emas, balki o'zining bor imkoniyatlaridan kelib chiqib rivojlangandi. Bugun esa avvalo insonlar uchun xizmat qiladigan tizim shakllandi. Ya'ni barchasi o'quvchilar, talabalar uchun, odamlar uchun. Bu biz guvoh bo'layotgan asosiy o'zgarishlardan. Bugun prezident mas'ullarga qarab, "Uyg'oninglar, yangilik qilinglar" demoqda. Chunki prezident ko'rib turibdi. Davlat rahbarining maqsadi O'zbekistonning o'z yondashuv va tajribalarini ishlab chiqish. Asosiy jihat ham shu. Your students not only take this chance, we have had Sizlarning talabalar ushbu imkoniyatlardan foydalanmoqda. Masalan, men o'zim Cambridge'da El-Yurt Umidi jamg'armasining ilk stipendiatlarining biriga rahbarlik qildim. U PhD'sini himoya qilgach, vataniga qaytdi. Avval ham bizda O'zbekiston bilan bog'liq turli loyihalar bo'lgan, lekin O'zbekistonlik yoshning Cambridge'da ta'lim olishi, ilmiy ish qilishi tomonidan birinchisi edi. Adashmasam, bugun u Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti prorektori bo'lib ishlamoqda. Yoshlarning xorijda ta'lim olishini qo'llab-quvvatlash masalasi ham prezidentingiz tomonidan ilgari surilgan ajoyib tashabbuslarning biri edi. Bugun juda ko'plab talabalar Londonda yoki boshqa joylarda o'qib, O'zbekistonga qaytmoqda. Chunki bugun ular uchun imkoniyat va sharoitlar bor. Bir olam shans bor. Big change. Massive. First of all, thank you for your agreement. Birinchi navbatda bizning telekanalimizga intervyu berishga rozilik bildirganingizga minnatdormiz. O'zbekiston prezidenti yoshlarni o'z salohiyatini rivojlantirishi uchun alohida e'tibor qaratadi. Nima deb o'ylaysiz, bu e'tibor va sa'y-harakatlar o'z samarasini beryaptimi? Siz mamlakatimizning ko'plab hududlarida bo'lgansiz. O'zbekistonda yoshlar siyosati, ularga berilayotgan imtiyozlar natijasi barcha hududlarda sezilyaptimi? Okay, let me start by acknowledging that as a part of this the development and considering demographics in the country. So'zim avvalida yoshlarga katta e'tibor qaratilayotgan mamlakatning demografik holatiga to'xtalib o'tmoqchiman. Bilasizmi, yoshlar siyosatini rivojlantirish ortida prezidentning o'zi turgani juda e'tiborli va muhim. Tashkilotimiz ham, rivojlanish bo'yicha hamkorlarimiz ham ushbu islohotlarning bir qismi bo'lganidan juda xursand. Eng muhim g'oya yoshlarni jamiyat taraqqiyotining asosiy harakatlantiruvchi sifatida qabul qilish kerak. Hozir aholining qariyb 60%ini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etadi va bu katta imkoniyat degani. Yoshlarga qancha sarmoya kiritilsa, ularning qiziqish va g'oyalari qanchalik qo'llab-quvvatlansa, bu o'zining shuncha ijobiy samarasini beradi. Va agar biz mamlakat hududlarida o'z aksini topgan aniq natijalar haqida
haqida gapiradigan bo'lsak. 3 yil avval O'zbekistonga kelganimda davlat darajasida e'lon qilingan kurs va amalga oshirilayotgan ishlar o'rtasida ma'lum darajada tafovut borligini kuzatgandim. Lekin mahallalarda eng quyi bosqichda olib borilgan aniq maqsadli ishlar tufayli prezidentingiz tomonidan ilgari surilgan islohotlar joylarda to'liq amalga oshirildi. Mas'ul vazirlik va idoralar joylarda faol yoshlar bilan qanday yaqin aloqa o'rnatganini ko'rib turibmiz. Biz ularning qiziqishlarini so'rovnoma orqali aniqladik va shu tariqa ko'pchilik o'z qiziqishlaridan kelib chiqqan holda ish topishga va tadbirkorlik faoliyatini boshlashga yordam berishga muvaffaq bo'ldi. Davlat rahbari birinchi navbatda yoshlar bandligini ta'minlashga asosiy e'tibor qaratdi. Bu borada yangi tashabbuslarni ilgari surdi. Davlat rahbarining yangi tashabbuslarini qanday baholaysiz? Ushbu tashabbuslarning qaysi biri sizning e'tiboringizni tortdi? From the perspective of UNICEF, this engagement requires UNICEF nuqtai nazaridan qaralganda bu tashabbuslar yoshlarning talab va ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda amalga oshirilyapti. Prezident har bir muammoni mohiyatidan kelib chiqib, alohida ko'rib chiqish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Bundan tashqari yoshlarning talabi har xil bo'lishi mumkin. Ularning g'oyalari, intilishlari va tashabbuslarini moliyalashtirish ham individual yondashuvni talab qiladi. O'zbekiston o'zini dunyoda raqobatbardosh va iqtisodiy rivojlangan, turmush darajasi yuqori bo'lishga intilayotgan davlat sifatida namoyon etmoqda. Buning uchun esa hozirdanoq yosh avlod uchun zamin hozirlanishi, yangi ish o'rinlari yaratilishi kerak. Zero har yili 100 minglab talabalar oliy o'quv yurtlarini bitirib chiqadi. Ularga ish joylari zarur. Demak, davlat bu o'rinda asosiy tashabbuskorlikni o'z qo'liga olishi kerak. Prezident bu yo'nalishda qator ilg'or tashabbuslarni ilgari surmoqda. Tashabbusli byudjet so'nggi 3 yillikning eng xalqchil, eng ommalashgan loyihasi. Tan olish kerak, bugun mamlakatda u kirib bormagan birorta ham mahalla qolmadi. Bu yil ushbu dastur uchun 8 trillion so'm ajratilishi belgilangan va yaxshi bilasiz, o'tgan haftada ushbu dasturning bu yilgi birinchi mavsumi yakunlandi. Natijalar kutilganidan ham a'lo. Endi tasavvur qiling, 2021 yilda ovoz berish jarayonida 1 million 200 ming kishi ishtirok etgan bo'lsa, bu yil birinchi mavsumining o'zida ularning soni 16 milliondan oshdi. Bu mavsumda jami 34 mingta loyiha ovozga qo'yilgandi. Yakunda ularning 1666-tasi g'olib bo'ldi. Tashabbusli byudjet 7 yoshdan 70 yoshgacha aholini birlashtirgan Ahillik, birdamlik platformasiga aylandi. Shu o'rinda yana bir ixtibos. Masalan, 1300 ta loyihaga 2 mingdan ortiq aholi ovoz bergan bo'lsa-da g'olib bo'lmagan. Bu 4 milliondan ortiq aholi ko'targan masala yechimini topmadi degani. Shuning uchun aholining bu xayrli takliflarini qo'llab-quvvatlashimiz zarur, dedi davlatimiz rahbari 10 aprel kuni tashabbusli byudjet dasturining birinchi mavsumi yakunlariga bag'ishlangan yig'ilishda. Prezidentimizning topshirig'iga binoan ushbu loyihalarga qo'shimcha 1 trillion 300 milliard so'm ajratilishi belgilandi. Ya'ni muxtasar aytganda tashabbusli byudjet dasturi amalda chinakam tashabbuslar maydoniga aylanib bormoqda. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharh ana shu haqida. Ortda qolgan haftada tashabbusli byudjet mavzusi trendga chiqdi. Aksariyat qishloq va mahallalarda du-du gap bo'ldi. Loyihaning birinchi mavsumida yutganlar quvonchi esa o'yin kulguga, shodiyonalarga ulanib ketdi. Ha, tashabbusli byudjet qisqa fursatda odamlarning boshini bir joyga qovushtiradigan, xalq ishonchini qozongan loyihaga aylandi. Eng muhimi, joriy mavsum ilk bor Open Budget dasturida respublikaning barcha mahallalari o'z loyihalar bilan ishtirok etdi. Ayniqsa hafta boshida prezidentimiz huzurida bo'lib o'tgan yig'ilishda tashabbusli byudjet dasturida g'olib bo'lmagan ko'plab loyihalarga qo'shimcha 1 trillion 300 milliard so'm mablag' ajratilishi yurtdoshlarimiz ko'nglidagi gap bo'ldi. Biz endi yutturdik deb turuvdik. Mana prezidentimizga rahmat. 2 mingdan oshgan ovozga mana mablag' ajratadigan bo'ldi. Bir yil davomida bizning mahallamiz 4 marta mana shu tashabbusli byudjet tizimida g'olib chiqdi. Ming rahmat prezidentimizga. Qarab xalq o'yladi. Xalq rozi bo'ldi bundan-da. Mana qarab 30 yil bo'ladigan bo'lsa, mana shu tumanga kelganimga bunaqangi jarayonni ko'rmaganman.
Tashabbuslar birlashgan joyda muammolar yechim topadi. Tashabbusli byudjet dasturining xalqchilligi mavsumdan mavsumga ommalashib borayotganligining siri ham shunda. Masalan, 2021 yilda ovoz berish jarayonida 1 million 200 ming aholi ishtirok etgan bo'lsa, bu yil birinchi mavsumning o'zida ularning soni 16 milliondan oshdi. Ovoz berish jarayoni yakuniga ko'ra 1666 ta loyiha g'olib deb topildi. Biz mana shu qishlog'imiz bilan hammamiz harakat qilib 6000 ta ovoz to'pladik. Biz endi yutirdik deb turuvdik. Mana prezidentimizga rahmat. 2000 dan oshgan ovozga mana qaror chiqarib mablag' ajratadigan bo'ldi. Bolalarimiz bu yerda 2 smenalab o'qiyardi. Mana xudo xolasa endi 1 smena bo'ladi. Qo'shimcha bino quriladigan bo'ldi. Prezidentimizdan rozimiz. Hamma xursand. Bayram qilyapti hamma. 1 milyon 200 milyon so'm pul ajratiladi. Loyihamiz mana shunga mo'ljallangan. Yangi bino qurilsa, demak, maktabimiz 300 o'rniga mo'ljallangan bo'lsa, bitta smena bo'lganiga ta'lim sifati oshadi. Ertalab bola maktabga keladi, bilim olishi ham shunga qarab yaxshi bo'ladi. Yana qo'shimcha to'garaklar o'tishimizga sharoit yaratiladi. Xususan maktabimizda biz o'zimiz ko'rdik. Rayonimiz tashabbus qo'ydi byudjetga maktabga chalg'i asboblari keltirildi, 5 ta turdagi. Maktabimizga interaktiv doska keltirildi o'tgan yil. O'qituvchilarimiz ishonchini oshirdi. Ming rahmat prezidentimizga. Qani qo'shimcha bino qilib xalq o'yladi. Xalq rozi bo'ldi bundan-da. Oldinlari baribir harakat qilgan bilan buni natija yo'q. Bu natija bo'lmaydi degan fikr bor edi. Hozir mana xalqda, odamlarda fikr o'zgardi. Chunki bir necha marta biz murojaat qilganmiz. Hech qachon biz mablag' ham ola olmaganmiz. Mana xudoga shukr bu yil shu harakat qildik, yutdik mana prezidentimizga rahmat. Open budget chiqdi-yu, chekka-chekka qishloqlardan yutib olayapti. Hamma yo'llar bo'layapti, bundan tashqari mana maktablar qurilyapti, bog'chalar qurilyapti. Qo'shrobot tuman tibbiyot birlashmasi tashabbusli byudjet loyihasining joriy yilgi mavsumida ikkita loyihasi bilan ishtirok etgan edi. Bitta loyiha g'olib topilib, 1 milliard 200 million so'm miqdorida mablag' ajratiladigan bo'ldi. Ikkinchi loyiha esa 2000 dan ziyod ovoz to'plab, davlat rahbarining yangi qaroriga binoan ushbu loyiha ham xuddi shuncha mablag' bilan moliyalashtiriladigan bo'ldi. Mana tashabbusli byudjetning xalqchil tashabbuslar realizatsiyasi. 2021 yildan buyon mana shu tashabbusli byudjet hisobida biz 2 milliard 200 mablag' yutib olishga muvaffaq bo'ldik. 2021 yil 500 million, 2022 yil 1 milliard 700 yutib oldik. Va buning natijasida mana shu ko'rib turgan markaziy shifoxonamizning barcha bo'limlari ta'mirlandi. Bu yil esa yana ikkita loyiha bilan ochiq byudjetga qatnashgan edik. Ikkita loyihani ham yutish musharraf bo'ldik. Bittasi oilaviy poliklinikalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash bo'yicha edi. Bunda 1 milliard 200 million so'm mablag' yutib oldik. Hamda ikkinchisi 1 milliard 200 bu ham tuman markaziy shifoxonasining moddiy texnik bazasini rivojlantirishga yutib oldik. Shifoxonamizga murojaat etayotgan bemorlarimiz ham his etyapti mana shu o'zgarishlarni. Bu yerda sharoitlar juda ham yaxshi. Ilgari ham kelganmiz, sharoitlar uncha yaxshi emas edi, remont emas edi ko'p joylari. Zamonaviy apparatlarimiz yo'q edi. Hozirgi kunda mana hamma sharoitlar yaxshi. Sharoitimiz yaxshiligi uchun bizni sarson qilmay, masalan shu obedgacha ishimiz bitdi-da. Open budget hisobidan 15 ta 2 ga apparati, 2 ta laboratoriya uchun biohimik apparatlar olindi va bularning hammasi hududlarimizda tashxislash ishlarini tezroq hamda samaraliroq amalga oshirish imkoniyatini beradi va davolashni samaraliroq bo'lishiga sababchi bo'ladi. Shu yil mana prezidentimizning birlamchi tizimga bo'layotgan e'tiborlari umuman yuqori texnologiya operatsiyalarini tumanlarga tushirishlari natijasi mana shu yil bizga laparoskop apparati berildi. Mana hozir biz shu laparoskop apparatida yuqori texnologiya operatsiya qilish imkoniyati o'zimizni Olis tumanimizga qilish imkoniyati paydo bo'ldi va buning uchun avvalambor prezidentimizga tashakkur aytamiz. Prezidentimizning 2023 yil 10 apreldagi tashabbusli byudjetlashtirish amaliyotini yanada takomillashtirish hamda faol mahallalarni qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori byudjet mablag'larining bir qismini jamoatchilik fikri asosida yo'naltirish bo'yicha orttirilgan tajribani yanada ommalashtirish va ushbu mexanizmni yangi bosqichga olib chiqish uchun muhim omil bo'ldi. Ushbu xalqchil amaliyot Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanining tog'li qismida joylashgan Xo'ja Mahmud mahallasiga ham bir olam quvonch olib kirganiga guvoh bo'ldik. Dehqonobod tumanidan 20 km uzoqlikda joylashgan Xo'ja Mahmud qishlog'imizda
anchagina yo'llarimiz yomon edi. Bolalar maktabga kelguncha, qariyalar yurguncha ancha qiynalar edi. Mana opium byudjetdan biz 3239 ta ovoz yig'dikda yutolmadik. Undan keyin yurtboshimiz qaror chiqardi-da, shularga ham opium byudjetdan imkoniyatlar yaratib berdi. Prezidentimizga rahmat. Yo'llarimiz ravon bo'ladi deb umuman xayolimizda ham yo'q edi. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar. Ala, yoshlarimiz chiroyli shu yutib olgan kuni konsert bo'lib, bayram qilib o'ynashdi. Bu tishimizga ham kirmagan narsa edi. Hammamiz xursand bo'ldik masalan. Prezidentimizga rahmat. Shuncha bizga sharoitlar yaratib berdi. Loy yo'llarimiz tekis bo'ladi. Bu yo'limiz avval o'ng'ir cho'ng'ir, yomg'irlarda loy bo'lib, bolalar maktabga kelishga, markaz joyga yetishga qiynalar edi. Texnikalar loyga botib, bolalar qiynalar edi. Endi hech kim qiynalmaydi. Hamma markaz joyga avval 1 soatga yaqinga boradigan bo'lsa, endi 20 minutda boradi. Hammamiz xursand bo'ldik. Eng asosiysi, tashabbusli byudjet inson qadri uchun degan tamoyilga hamohangligi bilan barchaga birdek manzur bo'layapti. Masalan, 2021 yilda o'tkazilgan ovoz berish jarayonida respublikamizda 1 million 100 ming aholi ishtirok etgan bo'lsa, joriy yilning 1 mavsumida ishtirokchilar soni 16 milliondan oshdi. Xususan, Farg'ona viloyati aholisining 57% takliflarini qo'llab-quvvatlash jarayonida qatnashdi. Ayni paytda biz turgan O'zbekiston tumanida ham 37 ta loyiha 2000 tadan ortiq ovoz to'plagan edi. Endilikda ular ham g'oliblar safiga kiritildi va mana shuncha mahallalarda odamlarni o'ylantirib turgan masalalarga aynan tashabbusli byudjet loyihasi asosida yechim topiladi. 2000 tadan ortgan o'sha ovozlarga ham qo'shimcha mablag' ajratilishini evaziga bizni tumanimizda o'zida 43 ta loyihamiz o'sha tashabbusli byudjet asosida yutib olindi. Ya'niki bu 50 milliard so'mdan ortiqroq summani tashkil qiladi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qaror bizni tuman uchun juda ham katta bir olamshumul bir xabar bo'ldiki, yutgan o'sha mahalliy fuqarolar yig'inlarida har kuni bayram. 50 milliard so'm bevosita tashabbusli byudjet loyihasi asosida bir tumanga ajratilishi. Bu umuman avvallari tasavvur qilib bo'lmagan holat. Tuman byudjetini qanchasini tashkil qiladi bu? 50 milliard bu tumanimizda yillik daromadning 37% ortiqrog'ini tashkil qiladi. Avvallari bir ko'chani asfaltlashtirish qanchalar muammo bo'lgan, necha yillar odamlar, mahalla raislari, moliya bo'limlarini eshigini tagida poylab turgan, o'sha hokimlikning byudjet taqsimotini kutib turgan, yillar ketgan bunga, to'g'rimi? Lekin bo'lmagan. Buni odamlar bugun his qilyaptimi? Albatta. Ajratilayotgan mablag'larimiz avvallari bo'lar edi. Bitta tuman uchun 79 ta mahalla fuqarolarimiz yig'ini bo'ladigan bo'lsa, 10 kilometr agar asfalt qilinishi rejalashtirilgan bo'lsa, shunga xursand bo'lib yurardi. Bu yil mana 105 kilometrdan ortiq bo'ladigan bo'lsa, tashabbusli byudjetimizda o'zida 54 kilometr, ya'ni qo'shimcha. Ya'ni bu deganiki, 200 kilometrga yaqin asfalt qiladigan ko'chalarimiz, mablag'larimiz ajratib kelinyapti. Mana shuncha mablag'ni mana rahbar sifatida men ajratilish hattoki hozir ham xayolimga keltira olmayman. Chunki mana shunaqangi mablag'lar mana qariyb 30 yil bo'ladigan bo'lsa, mana shu tumanga kelganimga bunaqangi jarayonni ko'rmagan edim. Biz mana shunday yurtboshimiz borligida, mana shunaqangi tashabbusli byudjetlarimiz tepasida turishlari hammamizni behad quvontirdi. Boisi bizning tumanimizda joylashgan sil kasalliklari dispanserining binosi o'zlaring ko'rib turgan juda ham achinarli holat, u yerda ishlashga sharoit yo'q edi. Va nihoyat muhtaram yurtboshimizni 2023 yil 10 apreldagi 117 sonli qarorlari asosida tashabbusli byudjetga berilayotgan imtiyozlar bizni naqadar quvontirdi. Boisi sil kasalliklari dispanseri 3652 ta ovoz bilan ushbu qarorga kiritildi. Muhtaram yurtboshimizning tashabbuslari ila bo'layotgan har bir yo'nalishlarga inson manfaatlari yotibdi. Bu degani tibbiyotni xalqimizga yanada jipslashtirish, ayniqsa birlamchi tibbiyot bo'g'iniga bo'layotgan e'tiborni ko'rib turib, shak shubhasiz quvonmaydigan insonni o'zi bo'lmasa kerak deb o'ylayman. 1 milliard 200 million so'm mablag' evaziga zamonaviy sil kasalliklari dispanseri xudo xolasa qurib bitkaziladi. Xususan viloyatning O'zbekiston tumanidagi Dahanaqaqir mahallasida yillar mobaynida aholini qiynab kelgan ichimlik suv bilan bog'liq muammo yechim topadigan bo'ldi. Biz mana shu suv nimasida juda ham qiynalar edik. Ha, Voynagarodok degan joy bor, o'sha yerga borib suv olib kelar edik. Falon pulga sementdan hovuz qilib uyimizga 70 ming, 80 ming berib suv quydiramiz, u bir oyga yetadi, yana orqasidan quyamiz. Juda ham qiyinchilik bor edi. Qancha yetadi keldi? Tejab-tergab qilganmiz, bir oy. Ha, tejasangiz bir oy yetadi. Bu hududda suv kelmasligining sababi muammomiz shunday iboratki, bizda bu territoriyalar suv chiqish imkoniyati yo'q ekan. Yer osti suvi yo'q. Yer osti suvi yo'q. Bo'lgan taqdirda ham sho'r, yaroqsiz suvlar. Shuning uchun hech qachon bu muammo hal bo'lmagan. Tashabbusli byudjetdan
niyat qilgandik o'tgan yil ham o'ynab yuta olmaganmiz, to'g'risini aytish kerak. Mana bu yil shunday odamlarni jalb qildikki, ular tushunib yetib 5,5 mingta ovoz olishga muvaffaq bo'ldik. Lekin o'sha 5,5 mingta ovozimiz ham kamlik qildi deb hali juda ham tushkunlikka tushgan bir paytimizda prezidentimiz har 2 mingtadan yuqori ovozlarga qo'shimcha mablag' berishdi. Bundan juda ham xalqimiz ham minnatdor, biz ham minnatdor bo'ldik. Mana endi xudo xolasa har birta ko'chamizda ichimlik suvi tashkil bo'ladi. Buning uchun eng avvalambor rahmat prezidentimizga. Bizni mana shunday qiyinchiliklarimizni inobatga olgan holda biz hozir yetib chiqdik. Hamma mahallalarda bayram shodiyonasi. Chunki tashabbusli budjet asosida biz suvni yutib oldik. Xalqimiz 5,5 mingta a'zosi shu bir yoqadan bosh chiqarib shu narsani yutib oldik va qo'shimchasiga yana bir biz xursandmiz. 5,5 kilometrli suv tarmog'ini ham yutib oldik. Surxondaryo viloyatining olis aholi maskanlaridan biri, Denov tumanidagi Shahrinav mahallasida yashovchilar ham bir yilda tashabbusli byudjetda 4 ta loyiha g'olibi bo'lib, qishloq ijtimoiy infratuzilmasini rivojlantirish imkoniga ega bo'lishdi. Prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan tashabbusli byudjet loyihalari orqali biz juda xursandmiz. Mana shu loyihalarda 4-chi marta mana shu mahallamiz a'zolari tashabbusli byudjetlarda faol qatnashib yutib olyapti. Mana ko'chalarimiz keng, transformatorlarimiz almashtirilyapti. Bir marta mening yo'lim loyihasidan 3 marta tashabbusli byudjet loyihasidan yutib oldik. Oxirgi marta qo'yilgan tashabbusimiz Denov tumani 36-chi umumiy ta'lim maktabining sun'iy qoplamali chim stadion qilish va maktabni joriy ta'mirlash maqsadida tashabbus kiritgan edim. Ushbu tashabbusdan 6000 ta ovoz to'plab g'olib deb topildik. Bundan xursandmiz juda ham. Prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan tashabbusli byudjet tizimi sababli mana shu chekka-chekka qishloqlarda ham aholining muammolari hal bo'lyapti. Maktabimiz jamoasi, mahalla ahli hamjihat bo'lib bu tashabbusda g'olib chiqdik. 1 milliard 200 million mablag'ni yutib oldik. Bundan biz bag'oyatda xursandmiz. Muhtaram prezidentimiz tomonidan joriy etilgan tashabbusli byudjet tizimi chekka-chekka qishloqlardagi fuqarolarni qiynayotgan muammolarni yechimida asos bo'lish bilan birga odamlarni hamjihatlikka, birdamlikka, ahillikka, yana-yana bir-birlariga mehr-oqibatli bo'lishga chorlaydi. Yurtdoshlarimiz e'tirof qilayotgan bu kabi hayotiy misollar yillab e'tibordan chetda qolgan mahallalarimiz obodlikka yuz burayotganligiga ishora emasmi? So'nggi 3 yilda 9500 ta mahallaga 57 trillion so'm mablag' ajratildi. Joriy yilda mahallalarga berilayotgan mablag'lar ko'lami 25 trillion so'mga yetkazildi. Xususan, tashabbusli byudjet dasturi doirasida 8 trillion so'm yo'naltirish ko'zda tutilgan. Shu o'rinda tabiiy savol tug'iladi. Xo'sh, g'olib deb topilmagan 2000 dan kam ovoz to'plagan tashabbus va takliflarning taqdiri nima bo'ladi? Ular ham e'tibordan chetda qolmaydi endi. Prezidentimiz topshirig'iga asosan tashabbusli byudjetda 1500 dan ortiq ovoz to'plagan loyihalardan kelgusi yilgi byudjetni shakllantirishda tayyor taklif sifatida foydalaniladi. Bu esa islohotlar quyi tizimdan, har bir dastur mahalladan boshlanadi degan xalqchil g'oya ko'z o'ngimizda real voqelikka aylanib borayotganligini ko'rsatadi. Ha, tashabbusli byudjet xalqimiz birdamligi, ahilligi va hamjihatligining tiniq ko'zgusi bo'la oldi. Hamjihatlik, bir yoqadan bosh chiqarish, yagona maqsad atrofida birlashish haqida gap ketganda esa, shu kunlarda mamlakatimizda konstitutsiyaviy islohotlarga bag'ishlab o'tkazilayotgan ommaviy tadbirlarni ham misol sifatida keltirish mumkin. Darvoqa, muhim siyosiy voqelik konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha o'tkazilayotgan referendumga ham ro'parosa 2 hafta qoldi. 30-aprel sanasi yaqinlashgani sari bunday targ'ibot tadbirlari ham yanada qizg'in tus olyapti. Ayni daqiqalarda xuddi shunday yirik ommaviy tadbir Jizzax viloyatida o'tkazilmoqda. Jizzaxliklar bosh qomusimizga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalarga nisbatan munosabatlarini o'ziga xos tarzda namoyish etishmoqda. Bugun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ham konstitutsiya o'zimizniki shiori ostida tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Mazkur anjumanda poytaxtimizda mehnat qilayotgan tarkibiy bo'limlarning 1500 nafar xodimlari, shuningdek ichki ishlar organlari faxriylari, xizmat burchini o'tash chog'ida qahramonlarcha halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari ishtirok etdi. Hozir shu haqidagi ko'rsatuvni namoyish etamiz. Biz esa xuddi shu nuqtada ro'parosa bir haftaga sizlardan xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.